Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. 18 may, Xorazm mashina bozoridan Labo, Damazlarni baholarini ko'rib chiqamiz bir qator. Videoga bir like bosib, obuna bo'lib ko'rib boraverasizlar. Damazlar ko'proq boshqa mashinalarga qaraganda, boshqa mashinalar ozroq ekan, lekin bu yerda pastda mashinalar umuman oz, tekolar dumaz ekan. Labo, Damazlar yaxshilam bor, sotilgan turibdi. So'ralgan chizma ketdi ekan. Sotildimi, og'a? Chizma ketdi. 65. Nechanchi yil? 21. 2021 yil, 65 million ketibdi yana. Nechaga ketdi, aka? 65 million. Nechaga yili? 21. Labo tushirsak bo'ladimi, брат, solmay? Yili necha buni? 24. 2024, ha? Necha yurdi? 24, 31 ming yurgan. 31 ming yurdi, ha? Ikki dona 30lik metani bor, olib ketilgan. Metan o'rtada o'xshaydi. O'rtada ekan metan. Murod nomi kraskalar? Tizimda turibsiz buni. 100 dan kelishib beramiz. 100 millionga kelishib berasang, rasxod yo'q hech. O'rama etib beramiz, barter ikkilamchi yetaveradi. Hamma varianti bor. Hamma varianti bor. Bu rasxod yo'q, tayyor ekan demak. Tayyor. Balonni chiqmani, o'ziniki mi? Zirbatmay balon. Nechtadan qoplanib. Narxi necha berasiz endi buni? Narxi 97 lira beraman. 97 mi? Bundan kelishmayapti. 95 ga so'rab turibdi beraman. 95 bermaysang. Bo'ldi, telefon nomeri ayting. 99 501 85 35. 95 tomonidan kelishaverasiz. Tamam. Telefon versiyada. Variantlar bor. Bu variantlar. Kuzov ichi olib tushib ketilgan liniyadan, Asinkoydan. Metan qo'yilgan, ikki dona 30lik metan. 2024'ning oxirida chiqqan ekan Damas. Kuzov 25 bo'lib chiqqan, ha? Nomer olib qo'ysiz. Birinchi nomer ichida 40 kilometr 41 kilometr yurgan ekan hali. Toza mashin. Birinchi nomer olingan ekan. Boshqa vas qo'yilmagan oxiri. Metan qo'yilgan, nomer olib turibdi. Ha, metan qo'yilgan. Ha, metan ham qo'yilgan. Shu bo'ldi, nomer olib. Nomer olingandan 3 kun bo'libdi. Metanlari bor. Boshqa narsasi родной yo'q. Metani bor. Birinchi nomeri bor. 24 oxiri. Siz aytdingiz buni? 102 so'm aytdim. 102 aytilishi, kelishasiz. Kelishamiz. Chatib berasiz narxi. Endi ustida kelishamiz. Klientni misolan bor yoqdan so'raydi klient, shuning uchun. Har xil variantlar bormi sizda? Variant Barter, mashinadan qarab bor. Ikkilamchi, ha? Bor. Bor. Договор yo'q lekin. Договор yo'q. Narx qancha berasiz buni? Endi ustida kelishamiz. Shuning uchun bir narsa konkret aytib qo'ymaydi. Qanday degandan keyin So'ran bo'ldimi bozorda? Qiziq turibdi. Bunda tayyori bor, yana bor 24 25 bo'sh balon, metan, shumka, полный tayyoram bor. Bor 24 25. Bu 25 kuzov, ha? Bu polni tayyor ekan bu. Chexol, polik. Patologlar ham tuzilgan ekan. Kolonkalar qo'yilib. Metan ham qo'yilgan. Balon qo'yilganmi bunga yo родной mi? Bo'sh balon ham qo'yilgan. Bo'sh balon, ha? Shuncha bo'lgan ham yeri. Siz aytdingizmi shunda? Buni 106 so'mdan kelishadi. Mashina nomer qistalmaydi. Nomer ishonchli narsa. olinganda qo'yilman, ha? Olinib turib nomer shu suratga mashina hali nomer endi olinib, shu narsalar qilinib. Bay bor shek nomer. Ma'lum jo'nadi, ha? To'g'ri. Narsadan ham ishonchli aniq narsa. Shundan necha berasiz buni? Siz berasiz. Endi buni telefon hozir buni baland beramiz deb bo'lmaydi. 106 dan kelishamiz. Misol bankka oladigan bo'lsa bir shunga loyiq bo'ladi senasi. Naq oladigan bo'lsa misol yoqda Nima varianti bor? Variant bor, mashina Narx bo'lsa bir 100 100 beramiz. Yo'q, 100 Ha? 15 million, 5 million. Baravering. 100 emas. Men buni 100 berar edim. Endi 100 ham berib ham o'tirganlar yo'q emas. Lekin bu ishonchli narsa deyman. Nomer daqilma, qistirilmadi nomer. Necha yurdi bu? 800 900 shu deysiz. Shu ishlab shu yurgan mashina. Ha. 973 kilometr yurgan. Bir telefon nomeri ayting aka. 97lik 511 97 77. 97 511 97 77. Ikki Damazina, birisi polni tayyor, unga metan qo'yilgan ko'rang. Klientlar qaysini ma'qul ko'rsa, qaysini qarasa, shuni oladi. Gelişir berilaveradi ikkisi ham. Biz zaten üstünde gelişamiz. Hamma varianti bor. Generaldan beraverasiz. Generalini maslahatlashib ko'ramiz. Ko'rasan, o'ylanib. Alashtirib ko'ramiz bu yerda. Cho'laganda maslahat olamiz. Bo'ldi. Yaxshi. 2024 yil Damas. Diska qo'ygan ekan qo'shirayimdan. Putlari bor. Metani bor ekan. 22 ming. Necha, 22 ming yurganmi? Balonlar toza. Metallari bor. 22 ming kilometr yurgan. Kraskalar роднойmi? Siz aytasiz buni? 98 aytibman. 98 dan kelishasiz. Chet berasiz naqa. Yalamasınlar abi. Yerleşemiz. Rasxotu qaqaysan. Yoksa çok. Ayak tere to'shalganmi? Poligi bor ekan ko'ra. Kelishsa ayting. 90'dan üstte benim var. 90 dan tepasida kelishasiz. Yok. Telefon nomeri ayting. 93'lük. 93 743 743 54 00. 54 00. Yok. Variantdan berasizmi? Yok, variantı yok. Naqd to'lchang. Nak. Damas 2013 yil. Necha yuribdi ag'a? Yani 197. 197 ming yurgan. Salonlar to'shalgan qo'ning. Ama Metani bor. sana bu Motorini benzin demiriydi, motor ve motor var. Rasxod yo'q anga ichida. Yok. Most nalar yo'q seslar. Yok. Buraya yok. Balon qo'yish kerak ekan. Kraskani chiqag'i Biraz şu pesinde var. ayakdagilardanmi? Ya şu kısım pesinde varında barında var. Siz aytasizmi? 50 milyon geçtik. 50 dan kelishasiz. Barter ham berasiz, ha? Geliş evvelimiz bula mesela. Naqani chizib berasiz buni? Ha? Naq bo'lsin chizib berasiz. So'raydilar-ku, endi 50 deb baqa aytamiz, so'rab kelishdi deb beraveramiz. Bo'ldi, telefon nomeri ayting. 97 510 13 15. 97 510 13 15. Tamam. Yaxshi. Ya. Damas 2024 yil. Blue svet bor, navda baytaradimi sveti? Kimda blue? 6300 kilometr yuribdi. Poliki bor, chexoli bor, patologga tuzilgan. Shumjan bo'lgan, ha? Nilerim bo'lgan, poliki yo'q. Patologi, shumkalari bo'lgan. Chexollari bor. Metan bormi? Baloni chiq bu. Yumshoq, ha? Kraskalar bor. Siz nima aytasizmi? 100. 100? 100 dan kelishasiz. 100 milliondan kelishadi. 13likmi bu? 13'lük ama kumat balondan var. Sen gayet ber. 13lik diska balon qo'yilgan. Metallari. Ay, bermashma qildi ekan. Chat berasizmi 100 dan? Rasulullah gaplashamiz. So'ram bo'ldimi? Soat chiqdi. Siz so'raydilar. 97 98. Shuna bermaysiz 97 lar. Telefon gaplashamiz. Telefon nomeri ayting hozir. 93'lük. 93 875 875 14 14. 14 14. Belki siz emasmi? Yok. Rahmat. Evet.